Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Baxtiyor Uz kanalining ashaddiy obunachilari. Xudo xohlasa, bugun sanamiz 11-oktyabr, hafta kuniga shanba. Aka ukalar, Xudo xohlasa, uchinchisiga bo'g'oz. Bo'g'ozimiz 7 oylik bo'lgan, akalar. Sotuvga qo'yyapmiz. Qiziqqanlar ekranning nomeriga aloqa ko'rasizlar. Baxtiyor kanaliga obuna bo'lmagan aka ukalarimiz, Baxtiyor kanaliga obuna bo'lib qo'ysalaring, bizni qo'yib borayotgan videolar birinchilardan bo'lib tomosha qilish imkoniyati qo'lga kiritgan bo'lasizlar, aka ukalar. Xudo xohlasa, 7 oylik bo'g'oz, uchinchisiga. Xudo xohlasa, narx navosiga kelsak, 21 million narx aytyapmiz. Kami bor, akalar. Mana, akalar. Baho berib qo'yasizlar. Bo'ylari 1,18, 1,20. Qiziqqanlar ekranning nomeriga aloqa ko'rasizlar. Xudo xohlasa, dastlabki kelishiladi. Bu molimiz Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumani, Soybo'y mahallasi turibdi, akalar. Ekranning nomeriga aloqa ko'rasizlar, Xudo xohlasa, dastlabki kelishiladi. Jonlaring sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Bittadan layk bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin.